joriy yilning o'zida viloyatda agrar sohada, aniqrog'i dehqonchilik va bog'dorchilik yo'nalishida 16 mingdan ziyod yangi ish o'rinlarini yaratish belgilangan. Xususan viloyatda paxta va g'alla maydonlarini qisqartirish hisobiga aholiga 10 sotixdan 1 gektargacha bo'lgan yer maydonlari ochiq elektron tanlov orqali 10 yilga dehqon xo'jaliklarini tashkil etish uchun ijaraga berish tartibi ishlab chiqildi. Unga ko'ra viloyat hokimligi, qishloq xo'jaligi boshqarmasi, kadastr agentligi, yer tuzuvchi mutaxassislar va mutasaddi rahbarlardan iborat ishchi guruhlari shakllantirildi. O'rganishlarga ko'ra, viloyatdagi aholi yashash punktlariga yaqin 432 ta fermer xo'jaliklari dalasidagi 506 ta konturdan 7226 gektar sug'oriladigan maydonlardan 10 sotixdan kam bo'lmagan yerlar lotlarga ajratilib, e-auksion elektron savdo platformasi orqali sotuvga qo'yilgani ma'lum qilindi. Buning natijasida mahalla va qishloqlardagi ishsizlar, shuningdek, ijtimoiy daftarlarga kiritilgan fuqarolarning bandligi ta'minlanib, ularning qo'shimcha daromad olishlariga imkon yaratib berilmoqda. Birgina Do'stlik tumanida temir daftar, ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan hamda ishsiz 1600 nafardan ziyod aholining har biriga yarim gektardan yer maydoni taqsimlab berildi. Bunda davlatimiz rahbarining meva-sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, qishloq xo'jaligida ishlab chiqarish dehqon xo'jaliklarining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosli dastur bo'lmoqda. Tumanda oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish, chorvachilik, parandachilik, asalarichilik komplekslarini rivojlantirish, ilg'or innovatsion texnologiyalarga asoslangan issiqxonalar faoliyatini yuritish eng avvalo bozorlarimiz to'kinligiga xizmat qiladi. Ishchi guruhning o'rganishlarida bu jihatlarga ham e'tibor qaratildi. Shu o'rinda viloyatning Baxmal tumanida bog'dorchilik, uzumchilik, chorvachilik, meva-sabzavot, kartoshka, dukkakli va moyli mahsulotlar yetishtirishda boy hayotiy tajriba borligini e'tirof etishimiz zarur. Biz 1900 gektar maydonga kartoshka, 1000 gektar maydonga mevali bog' maydonlari, 1200 gektar uzumzorlar tashkil etish bahor oyida tashkil etish rejalashtirganmiz. Qolaversa 800 gektarga sabzavot ekinlari ekamiz. Me'yorga nisbatan 1900 gektar maydonga kartoshka ekinlari yetishtirib, 21 ming tonnadan ziyodroq fermerni o'zidan kartoshka yetishtiramiz. Faoliyati yo'lga qo'yilgan Baxtiyor Tursunqulov kartoshkachilik klasteri fermerlar bilan tuzilgan kelishuvlar asosida sifatli kartoshka yetishtirish majburiyatini olgan. Ishning ko'zini bilgan tadbirkorlar yil davomida mahsulot yetishtirib, oilasi farovonligini ta'minlab, yurt farovonligiga hissa qo'shib kelyapti. Jumladan, Usmat shaharchasida yashovchi Rahmonqul Ochilov tashabbuskor tadbirkorlardan biri. U qoramollarni go'sht uchun boqib, daromad topishni yaxshi o'zlashtirgan. Tadbirkor ozuqa tannarxini kamaytirish hisobiga ko'proq foyda olishning yo'lini topdi. Buning uchun 16 kvadrat metr maydonda gidroponika usulida yashil ozuqa yetishtirishni yo'lga qo'ydi. Amaliyotga joriy etilgan usul yordamida bir vaqtning o'zida 30 boshdan ziyod chorva mollarini sifatli ozuqa bilan ta'minlamoqda. Shu mollarga gidroponika usulida chorva ozuqasini yetishtirishni niyat qilgan edim. Mana shu ancha yildan beri amalga oshmay kelyapti, hozir amalga oshdi. Avval 4 kilo yem bergan bo'lsak, hozir 2 kilo beramiz. Faqat endi gapsak mehnat qilamiz bunga. Ilgari 25 kilo, 30 kilo bergan bo'lsam, hozir 15 kilo yem yetadi-da menga, 15 dan oldin. Ham ko'kal, ham vitamin oziqa. Agar buni to'liq ishga tushirsak, mana shu xonadan 26 kvadrat deb bilsa, shu 26 kvadratdan 300 kilogram ko'k massa chiqadi shu yerdan. Ana shu 10 kilodan bitta molga bersak, 30 ta molga yetadi shunda. Tumanda 2 gektar maydonda yangidan tashkil qilingan gidroponika usulidagi zamonaviy issiqxonada ayni vaqtda Oqtosh mahallasida yashovchi 10 nafardan ziyod yoshlar va ayollar ishli bo'lishdi. Gidroponika usulida parvarish qilinayotgan pomidor ko'chatlari yaqin kunlarda hosilga kiradi. Xorijiy texnologiyalarga asoslangan yana 1 gektar issiqxonada qulupnay ko'chatlarini ekishga hozirlik ko'rilmoqda. Baxmal tumanining eksport salohiyatini oshirish, suv tejovchi uskunalarni amaliyotga tatbiq qilish loyihalari, bog'dorchilik va uzumchilik, meva-sabzavot, kartoshka yetishtirish, dukkakli va moyli ekinlar, dorivor o'simliklar yetishtirish borasida tumanda bajarilayotgan ishlar xususida fikrlar almashildi. Istiqboldagi rejalar xususida takliflar berildi. Aytish kerak, bugungi kunda Jizzax vohasida 176 mingdan ortiq dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari 23 ming gektar maydonda dehqonchilik qilishadi. Ular joriy yil hosili uchun
9000 gektar sabzavot, 400 gektar maydonda poliz, 3000 gektar yerga kartoshka, 11000 gektardan oshiq maydonda dukkakli, moyli va boshqa ekin turlarini ekib, 356 ming tonnadan oshiq mahsulot yetishtirishni maqsad qilishmoqda. Joriy yilda uyma-uy yurib aholining istak-xohishi o'rganilganida mahallayu qishloqlarda 5813 ta yengil konstruksiyali issiqxonalar qurishga ehtiyoj borligi ma'lum bo'ldi. Bu o'z navbatida 10 mingdan ziyod fuqarolarning bandligini ta'minlaydi. Hozirga qadar shulardan 300 ta issiqxona qurib bitkazildi. Albatta, har bir soha rivojida tajriba muhim, xususan tomorqachilikda ham. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari respublika kengashi, viloyat mas'ullari, tomorqachilik bo'yicha mutaxassislar, shuningdek Andijon viloyatidan kelgan tajriba egalaridan iborat ishchi guruhi joylarda aholi bilan uchrashib, tomorqadan yil 12 oy daromad olish imkoniyati bo'yicha tajriba almashishdi. Do'stlik tumani Navroz mahallasida yashovchi Xumora Yaxshiboyeva hududdagi yosh tadbirkorlardan. Ayni kunda uning xonadonida 400 bosh parranda boqilmoqda. Shuningdek, intensiv usulda baliq yetishtirishni ham bu xonadon egalaridan o'rganish mumkin. Kelajakda bular har bittasi 1 kilodan bo'lgan taqdirda ham 20 ming so'mdan sotsak 20 million foyda olamiz degan rejalashtirib qo'yganmiz, xudo xohlasa. Navroz mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Hasan Hazratqulov namunali tomorqachi. U 35 sotix yerdan yiliga 2-3 martagacha hosil olib, o'rtacha 70-80 million so'm daromad topadi. Bundan tashqari chorvachilik, bog'dorchilik, uzumchilik, oila uchun qo'shimcha daromad. Hasan Hazratqulov tomorqasini andijonlik mehmonlar namuna sifatida e'tirof etishdi. Do'stlik tumanidagi mavjud dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari jami 400 gektardan ziyod yerdan ekin maydoni sifatida foydalanishadi. Ayni kunlarda 130 gektar maydonga 90 bosti ekinlar ekilgan. Ishchi guruhi o'rganishlariga ko'ra Sarıtepa mahallasidagi 23 ta xonadon tomorqasida 2-3 sotixli issiqxonalarda turli xil mahsulotlar yetishtirilayotgani ko'zdan kechirildi. Ermamat ota Isroilov xonadonidagi 2 sotixli issiqxona oila uchun qo'shimcha daromad manbayiga aylangan. Shu mahalladagi Shavkat Qodirov o'tgan yili bir sotixli issiqxonada mahsulot yetishtirib, birgina bulg'or qalampirining o'zidan 9 million so'mdan ortiq daromad topgan. Bultur tashkil etilgan paytda Bolgarskga ketganman. Bolgarskdan 9 millionga Bolgarskga sotdim. Tomchilar tashiganmiz, hamma tomon ekonom tomchilar. Dorini bundan jo'natasiz, suv ekonom, ham issiqxonani terlatmaydi. Suv ko'p bo'lganiki par issiqxona quradi. Uni zahri ko'chatlarga tushadi. Bunda kam suv bergan uchun terlash bo'lmaydi issiqxonada. Mahallada chorvachilik, parrandachilik, quyonchilik hamda issiqxonada mahsulot yetishtirish bilan shug'ullanuvchilar tobora ko'paymoqda. Intensiv usulda baliq boqish ham mahallaga yangicha daromad manbai bo'lib kirdi. Joriy yilda Sarıtepa mahallasining o'zida aholining xohishiga ko'ra 26 ta issiqxona qurilishi rejalashtirilgan. Buning uchun aksiyadorlik tijorat banklaridan 159 million so'm imtiyozli kredit ajratilgan bo'lib, ishlar allaqachon boshlab yuborilgan. Hududimizda 720 ta xonadan 4200 ta fuqarolar istiqomat qiladi. Andijon viloyatining fermer kengashining raisi bilan mehmonlarimiz kelib, xonadan-xonadan yurib aholimizga hali tushunmagan xonadonlarga tushuntirishlar olib boryapti. Bu kabi yutuqlar o'zimizniki, biroq guruch kurmaksiz bo'lmaganidek yerni o'z holicha tashlab qarovsiz qoldirgan fuqarolar ham yo'q emas. O'rganishlar natijasida tomorqa yerlaridan samarasiz foydalangan aholi o'rtasida targ'ibot ishlari olib borildi. Arnasoy tumanining G'afur G'ulom mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Nizomiddin Amanturdiyev bu yil bankdan 30 million so'm imtiyozli kredit olib, 3 sotix maydonda issiqxona qurdi va pomidor ko'chatlarini parvarishlashga imkoniyat yaxshilandi. Andijonlik mehmonlarning tashrifi tadbirkor uchun chinakam tajriba maktabi bo'ldi. Tumanning Bobur mahallasida olib borilgan targ'ibot tadbirlarida xonadon sohiblariga issiqxonada tomchilatib sug'orish tizimini joriy qilish yanada ko'proq samara berishi o'rgatildi. Buni yaxshi anglagan Obodoy Xolmatova xonadonidagi 4 sotix yer maydonida barpo qilingan issiqxonada aynan ushbu texnologiyani joriy etish maqsadi borligini aytdi. Mana lataylardan suv mabodo kelmay qoladigan bo'lsa ham, o'zimizda ish qilib suv bor-da, mana bochkalarni to'ldirib qo'yamiz, shuni tomchilatib beraveramiz deb tomchilatadigan qildik. Endi buning uchun nima qilish kerak? Odamda o'zida harakat bo'lish kerak azgina. Nima bo'lganda ham davlatdan mayda foydalanib, mana hozir kredit beryotibdi. Olish kerak, harakat qilib qilish kerak, bolalarni ishga solish kerak.
Albatta, xalq obodligi, el farovonligi haqida qayg'uruvchi, sodda mehnatkash insonlarning ko'pligi bois xalqimiz to'kis hayot kechirmoqda. Bir so'z bilan aytganda, mamlakatimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan alohida e'tibor va bu kabi mahalliy o'rganishlar respublikamizning eksport salohiyatini oshirishda ham muhim bosqich ekanligini e'tirof etishimiz shart.